Voy, siz topib oling. Esdan chiqib qoldida nomi. Bir boshqacha hidi. Moxitoga o'xshab yotdi lekin u. Да. Past manimcha. Qaysi? Bu ko'p sotamiz buni. Bilasizmi nima xilligini? Aytaymi? Ikkinchi. Sergio, bu Tarina 21. To'g'rimi? O'sha. Toping endi o'zingiz nima xilligini. Boshqacharoq bagari ham hid kelyapti lekin. Hop. Rojadan bu. Man bildim. Topdan. Rojadan. Man bildim. Isolog'lu. Ko'rdingiz. Bildingizmi nima xilligini? Bagati hid kelyapti bundan ham Древесный. boshqacha. Nimaga o'xshayapti? Aytingchi, nimaga o'xshayapti? Variant ko'p. O'zingiz aytib qo'ya qoling. Santalga tortyaptim, To'g'ri. lekin santalmasda. Bu Louis Vuitton. Bu Louis Vuitton Lovers bu. To'g'rimi? To'g'ri. Voy, yozgi zo'r ekan bu. Ana hatto hammasi yo'qotdi, imagination bor. Yo, adashdingiz lekin. Shu joyda Emas, adashdingiz. emas, emas, emas. Emas. Bu O'xshayapti lekin. Hozir bizning yangi kolleksiyamiz qo'shilgan. Yangi линейка Guerlain'niki. Herbal Troublance degan atir. Imagination'da sevib ishlatayotganlarga shu ko'rsatamiz yoqyapti. Ganimedga ham o'xshayapti, Ganimedga ham tortyapti. Man ishlataman, buni topolmaysiz ancha boshqa. Man ishlataman buni. Bu Imperialmi? Yo'q, man ishlatadigan. Hasu. Notkalar Hasu, boshqalar. Hasu. Hasu, Baudisi ham. Ishlataman har kuni. Yaxshi. So'rashadi klientlar, yaxshi ketadi. Atirga doir qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun profilimizga obuna bo'ling.